Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Iltimos, ushbu ibratli videoroligimiz keng tarqalishi uchun like tugmachasini bosib qo'yishlikni unutmang. Like shunchaki videoni keng tarqalishiga, ya'ni rekomendatsiyaga chiqishiga yordam beradi. Shuning uchun o'z hissangizni qo'shishni unutmang. Zero yaxshilikni tarqatgan uni qilgan bilan barobardir. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Bir maktubni o'qib bermoqchiman ruxsatingiz bilan, ijozatingiz bilan. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Domla, gaplarim kimgadir ogohlantirish bo'lsin deb sizga ushbu maktubni yo'llayapman. Men prorab, ya'ni qurilishlarni boshqaruvchi usta bo'lganman. Alloh menga shunday kasb bo'yicha qobiliyat berdi. Chiroyli uylarni barpo qilardim. Hamma havas qiladigan xonadonlar mening boshchiligimda qurilardi. Lekin men ko'pchilikni pulini yeganman, aldab ketganman. O'shanda uy egasidan pul olib, qurilish mollarini magazindan, do'kondan olardim. Pul bermay uy egasi hamma nasiyalarni uzadi deb ketib qolar edim. Bu odatga aylanib ulgurgan edi. Bu ham yetmagandek, ko'plab viloyatlardan kelgan ishlayotgan nochor ustalarni ishlatib, ish haqini bermasdim. Yaxshi ishlamading, kamchiliging ko'p bo'ldi, moddiy zarar yetkazding kabi sabablar bilan ish haqisiz haydab yuborar edim. Shu qing'ir ishlarim bilan o'zimga ham uy ko'tardim. Bolalarni katta qildim. Bugun esa hamma ishimdan pushaymonman. Chunki oxirgi ishimda qurishni boshlagan uyning devori meni bosib nogiron bo'lib qoldim. Hozir yura olmayman. Bolalarim noqobil chiqdi. Uyimda har kuni janjal. Ayolim esa bolalarni bizni harom luqma bilan boqqansiz deb yuzimga soladi. Bir joyda o'tirib hamma qilganlarim ko'z oldimdan o'tardi. Nochorlar haqqini yeganim, qanchadan qancha insonlarni chuv tushirganim hammasi kechagidek yodimda. O'shanda men o'ylardimki, kimnidir haqqini yesam, shu bo'yicha unutib boy bo'lib ketsam kerak deb o'ylardim. Yo'q, qattiq adashgan ekanman. Uyimda hech qachon baraka bo'lmadi. Halovat bo'lmagan. Orqamdan sharpadek qilgan yomonliklarim kattalashib kelaveradi. Gunohlarim doim meni ta'qib qilib yuribdi. Men tavba qildim domla deb aytayapti. Bu endi bu bitta prorablarga emas, hammaga taalluqli. Hamma sohadagilarga, menga ham taalluqli, birinchilardan hammamizga. Nopok narsa yuqmaydi asli. Orttirib oldim, to'plab oldim degan narsa o'xshamadi bu gap. O'xshamaydi ham bu gap. Nima uchun? Chunki halol pokiza qilgan mehnatingiz bo'lsa, bir odam haqqingizni bermasa, Alloh taolo boshqa odam undirib beradi sizga. O'sha molingiz baribir uyingizda bo'ladi bir kunmas bo'lib. Agar niyat, ixlos to'g'ri bo'lgan bo'lsa amallar. Lekin bundaylar bor haqiqatda. Bir usta savol beryapti-da. Qoraka deydi, ha. Uy egasi aytadi, borib bozordan o'zing olib kelib qilib ber, men bu narsalarni deb aytadi-da. Keyin men nima borib o'sha ularni price deydi-ku, ularni o'sha qog'ozida turganda, masalan, 100 so'mlik narsani menga 90 so'mdan qilib beradi. Uy egasi nabodo borib aytsa ham o'sha 100 so'mdan turibdi. Menga halol bo'ladi, harom bo'ladi. Nima uchun? Chunki 90 so'mlik narsani 90 so'mdan oldim-da. Bo'lmasam borib o'zing olib kel. Xohlasang 80, xohlasang 150 dan. Yolg'on aralashtirib bo'lmaydi. Kechirasiz. Ustalar, yaxshi bilib oling. Birovning haqqi yuqmaydi. Mana shu insonning holatiga tushib qolmang. Bir odamni qarang, yozyapti-da. Bir odamni maktubni e'tibor bergan bo'lsangiz, pul olarkanda do'konga bergan pulni bermagan. Yana pul olarkanda yana bermagan. Bir kunmas bir kun kelib endi ob'yom kattalashgandan keyin yana u kishi uy egasiga o'ziga to'lattiradi. Hisob kitobini hali bu dunyoda olyapti. U dunyodagisi hali o'chib ketdi degani emas. Shuning uchun Alloh taolo hammamizga poklikni nasib etsin va bunday qing'ir ishlardan Alloh taolo o'zi panoh bersin.